Sizga aniq bu kvartira kerak, chunki birinchi qavatda joylashgan va hovlichasi ham bor ekan. Bemalol mashinani qo'yib, hovlichasiga tapchan qo'yib, letniy o'tiradigan joy qilsangiz ham bo'ladi. Hozir hovlichasini ko'rsataman. Mana shunday hovlichasi. Bugungi kvartiramiz to'liq remont qilingan, teplopol qilingan, radiatorlar qo'yilgan, hamma sharoitlar qilingan va mana shunday oshxonamiz. Mana bu yerda xolodilnik joyi bor ekan. Bu tashqariga chiqish yo'li. Ya'ni hovlichaga chiqish yo'li va kvartiramizga kirish eshigidan boshlaymiz. Bu kvartiramizga kirish eshigi. Hamma narsa yangi, hamma narsani o'zgartirilgan, yaxshi qilingan. Mana montajlar hammasi yevro montajlarda. Chiroyligina kvartiramiz. Mana shu kirish qismi hol va koridor. 3 xonalik bo'lyapti kvartiramiz. Alohida joylashgan xonalari va skvoznoy planirovkada. Chap qo'lda bizlarda hammom hojatxona bitta qilib joylashtirilgan va bu oshxonamiz. Ko'rganimizdek, keyingi xonamizda ko'ramiz. Bu bolalar yotoqxonasi bo'lyapti. Mana shunday yangi remontda do'kon turnikacha ishlab turibdi. Pollar issiqgina, o'rtada kafel qilingan. Keyingi xona yotoqxona bo'lyapti. Mana shunday garderobni joyini qilsa, bu yerda yotoq joyi va mana shu yerda podval qismi ham bor ekan. Mana shu joyimizda tagi podval. Bemalol o'zingiz uchun foydalansangiz bo'ladi. Va bu mehmonxona qismi, svetlar hammasi ishlaydi, hammasi chiroyli qo'yilgan. Pardalar bor, gilamlar bor. Faqat mebellarda olib kirsangiz agar yaxshigina kvartira bo'ladi. Bugungi kvartiramiz Sagzana hududida joylashgan, suv 24 soat, svet, gaz hammasi yaxshi bu yerda. Kvartiramiz yangi remontdan chiqqan, 75 kvadrat chiqyapti. Pol bilan hisoblasangiz agar narxi 61 ming. Yana ozroq savdosi bor. Kimga qiziq bo'lsa agar pastdagi raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Hammaga rahmat, hammaga chiroyli uylar nasib qilsin.